Так, shunaqa olib chiqamiz bularni, do'stlar, va shunaqa qilamiz. Xo'sh. Ana endi bularni bitta-bitta qo'yib chiqsak, maqsadga muvofiq bo'ladi, do'stlar. Endi u tomondan qo'yib chiqamiz. Xo'sh. Bo'ldi. Aha, va vo, o'zingni bos, millioner qalaysan? U yaxshimisan, qara, man, короче, bekit mani tezroq, man yaxshiroq joyda gaplashib olishimiz kerak. Bo'pti, yur, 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 кузница ni yoniga yur, yur. Ketdi, o'sha yerda gaplashib olamiz. Ke, millioner, nima deysan? Короче, qara, u mani militsiyalar quvlab kelyapti, mani bekitishing kerak qayoqqadir. Man san do'stingman-ku, bilasan-ku. Да, do'stimsan, lekin man seni bekitolmayman. Qanaqa militsiya? U спокойный roq gapir. Yo, спокойно gapirolmayman, tez mani bekitishing kerak. Короче, tushundingmi? Shuni tezroq bekitdi. Man senga olmas. O, yaxshi, o, hop, sani qayoqqa bekitsam bo'ladi endi? Bilmadim, limon joyiga bekitsang bo'ladi, давай, tezroq bekit. Uyim tomonga nima ketyapsan? O'sha yerga bekit, o'sha yerga, moshina shu yerda. Moshina shu yerdami? Bo'pti, kir, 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 tezroq. Kir, eshikni ham ochib berding o'zing. Ha, qayoqqa bekining, qayoqqa? Bilmadim man qayoqqa bekinishingni. Mana подвал bor ekan-ku. Bo'pti, yur shu yoqqa, omborxonaga. U eski lekin подвал. A, nima bo'lsa ham mayli, shu yoqqa bekaveraman. Mana yoqqa chiqib ko'rchi. Qayoqqa? Sandiqda nima bor? Chiqay mana yoqqa, sandiqni ochma. Xo'sh, qaraychi. Yo'q, ko'rmasdan tusha qol. A, bo'pti, boshqa joyga, mana yoqqa kiraychi. Bu ham yaxshi joy, lekin полицейский bundoq kirib ko'rganda, lekin sen topilib qolasan. Bu yaxshi joy emas. A, nima qilsam bo'ladi? To'xta, mani kallamga ideya keldi. Man bu yoqni tosh blok bilan yopib qo'yaman. Tush, ole, voy, boshingni ol. Xullas, man seni yopib qo'yaman, sen o'sha burchakda o'tirgin. Xo'p. Bo'ldi, давай, o'tir, o'tir. Sen o'sha yerda o'tir, man unda seni bekitib qo'yaman. Xo'sh, вообще, yu, do'stlar. Bularni qo'yib olay o'zi. Bu hali kelmadimi? Politsiya. Так, unda buni ham qo'yib olaman, sabzini. Xo'sh, endi chiqib ketishim kerak. Xo'p, hozircha hech kim yo'q. Xo'sh, sizlar bilan salomlashib olay. Heyo, barchalarga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar Tima MC kanalidasizlar va bugungi videoda hozir millioner kelibdi yonimga, do'stlar. Mendan yordam so'rab keldi, do'stlar. Nimagaligini bilmayman, lekin hali hech kim yo'q. Men uni hozir bekitib qo'yishim kerak. Do'stlar, xullas shunaqa gaplar, millioner kelibdi yonimga. U politsiyadan qochib kelayotgan ekan. O'zinglar xuddi ko'rganinglardek. Hozircha hech kim yo'q, hali politsiya ham kelmadi hech qanaqa. Man millionerni yoniga tushib chiqishim kerak. Xo'p, chiqdi. Va Xo'sh, qalaysan? Yaxshi, rahmat. Siz kimsiz? Короче, man seni taniyman. Yur ani uying yoniga. O, mani uyim bu yoqda emas, umuman mayli. Yordam olma senga. Bo'ldi, hozir ketyapman. Tezroq kel. Bo'ldi, keldim. Xo'sh, nima xizmat? Hozir uyingga kirib chiqaychi, millioner yo'qmi? Voy, millioner qidirib ketdi. A, millioner qayerda? Menga tez gapir, o, tez gapir deyapman senga. Va, uyim naryoqda, yuring o'sha yoqqa, gaplashib olamiz o'sha yerda. Kiring. Yo'q, o'zingiz boshlab bera qoling. Yo'q, tez kirsa. Yo'q, o'zingiz boshlang. Bo'pti, o'zim kiraman. Xo'p. Nima bo'ldi? Millionerni qayerga bekitding? To'g'risini ayt. Men sen bilaman bekitganingni. Sen millionerning o'rtog'isan. Yo'q, men millioner o'rtog'i emasman, millioner kelmadi hech qanaqa. O, to'xta, bu podvalda nima bor, a? Tez gapir. Yur o'sha yoqqa, birinchi o'zing yurasan. Xo'p, bemalol, bu eski podval, mana, hech qanaqa narsa yo'q bu yerda. Sanduqda nima bor? Qani? Xo'sh, nimalar bor bu yerda? Sanduq yo'q. Qayerga bekitding? Tez gapir. Voy, mani qishlog'imga kelmadi hali u. Qayerdan, nima bo'ldi o'zi? Tushuntirsangizchi. Yo'q, tushuntirishga vaqti yo'q, короче, menga qara. Qayerqa qarab gapiryapsiz? Man orqangizdaman. Ya, manga одолжение qilma, короче. Bo'pti, senga boshqa joylar qidirib ko'ray. Hu, millioner, shu yerdamisan? Millioner. Ha, shu yerdaman, shu yerdaman, ketdimi? Ha, hozir jim tur. Xo'p. Voy, nima bu, do'stlar? Ha, bo'ldi, ketdi, chiqa qol. Chiq tomma. Hozir kirkani oling. U, san kirkani qayerdan olding? A, qisib tur. Ha, u yana u asabimga tegadi boru. Chiq. A, hozir. Yo'mayu, san kirkani qayerdan ola qolding? E, sanikini chopdim. Voy, chopar, ketdi. Bo'la qol. O, Xudoga shukr, a. Chiq, chiq, chiq tezroq. U antti mashinangni ham qo'yib qo'yibsan. A, chiqqim kelyapti. E, chiq. Yur, bo'pti. Mashinangni yoniga to'xta, sekin, sekin, hali ketmadi, boshqa joylarni qidiryapti. To'xta, sekin, antta aylanib yuribdi. Tez, tez, tez. Xo'sh, man mashinamga o'tirdim, ketdim. Bo'pti, короче, mana shu mani mashinam bo'ladi. Tanib olgin, tushundingmi? Xo'p. E, to'xta, стоп, san menga nima bo'lishini aytib bermading-ku. Ha, onasini emsin hozir. Yur, bo'pti, uyingga yetib beraman. Ha, bo'pti, yur, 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 yur. Tezroq, tezroq, tezroq o't faqat, tezroq. Hozir sezib qolishadi. Tezroq kir, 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 kir. Keyin mana bu yoqqa o'tirsan. Sen bu yoqqa o'tira qol, men bu yoqqa o'tiraman. Xullas, gapni eshitib qara. Man shundoq ketyotgandim, вообще mashinada tez ketyotgandim. Keyin mani militsiya ushlab oldi. Keyin man ularni so'kib, onasidan so'kib qochib ketdim. Poraxo'rlik qilmoqchi edim, o'xshamadi. Pora olmadi ular. Voy, chumo, san ham u poraxo'rlikni taklif qilibsan-da, yomon ish qilibsan. Nima onasidan so'kding, ey? Endi seni o'ldiradi-yu bular. E, короче, bo'pti. E, bo'pti, millioner, gaplashamiz. U antti nimadir qoldirganmikan? Так. Так, nima qoldirgan ekan? O'zi. Так, ochib ko'raylikchi, do'stlar, nima bor ekan, nima bor ekan? Nimadir qoldirganmikan? Vau, do'stlar, bularni qaranglar, endi man boyman. Uhu, do'stlar, вообще boyib ketdik. Mana bu izumrudlarni qaranglar, mana buni. Vau, do'stlar. Endi вообще mazza qilib. Olmoslarni ham olsam, вообще чёткий bo'ladi, do'stlar. Hammasini стак-стак qilib yig'ib olaman-da. Keyin shaharga suraman, do'stlar. Vau, endi mazza qilaman. Xullas, mendan boy yo'q qishloqda. Va mana, do'stlar, videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Xullas, bugun millioner qishlog'imga keldi va men uni berkitib qo'ydim. Sizlar bilan Tima, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Hammalarga xayr.